Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Eng qulayda, eng qulay narxda gazoblokka beton g'ishtni eng qulay narxini topib qo'ydik. Adresimiz Uychidan kelganda Bo'yg'on go'sht markazidan o'tganda chap qo'lingizda keladi. Uchqo'rg'ondan kelganda Ishonch Metal Center yonida, kottejga yetmasdan bemalol murojaat qilaverasizlar. Batafsil ma'lumotni hozir video davomida berib o'tamiz. Qani, ketdik. Hurmatli obunachilar, gazoblogimizni sifatini ko'rib turibsizlar, juda ham a'lo, sertifikatlari bor ekan. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Xohlagan объём inglarda Bir palakat bola chiqding sanki, вообще bir. chiqarib beriladi. Xohlasani bu yerdan, xohlasani bu yerdan, xohlasani yarimta ham kesib beriladi. Xohlagan объём da, размер da tayyorlab beriladi. Sifatga kafolat beramiz. Mana, issiq, hozir chiqdi, qaynoq. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Akalar, ukalar, pishiq g'ishtdan ham mustahkam g'isht o'ylab topishdi. Buni nomi g'idish ekan. Bu albatta hazil. Birgalikda hozir ko'rib chiqamiz. Mana, ishlash jarayonlari. Xudoga soldim, короче. Shunchaki kulib qo'ydim. Mana, juda ham mustahkam, sifatiga kafolat beriladi. Burchaklarni ham ko'rasizlar, o'ta burchakli qilib chiqarishgan. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Xohlagan объём ingda tayyorlab berishadi. Pastda nomerlar qoldiramiz. Eng qulaydan uzoqlashmani, shunaqa yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun.